Assalomu alaykum hammaga. Bizga yangiliklar kelishi davom etyapti. Karaoke kolonkamiz ham ko'ringlar, o'ta baquvvatlaridan kelgan Depus firma bo'ladi. 22 13 bo'ladi. Kattasi modeli, kichkinasiniki 10 18 model bo'ladi. Bo'yi 1.15 kattasiniki, kichkinasi 1 metr bo'ladi. Korpusi полный taxtali bo'ladi. Bularni свет музыка lari LED bo'lib chiqqan, juda chiroyli bo'lib chiqibdi. O'zini komplektida ikkita mikrofonni chastotadan ko'rsatib turadigan bo'ladi. Свет музыка tepaga yoyib beradi, yonboshlariga yoyib beradi, mana ko'ringlar. Ovozlari ham juda zo'r, chiroyli chiqqan bu kolonkalarimiz. Бас, эхо, стерео hammasini регулировка qilsanglar bo'ladi. Ovozini eshitib ko'ringlar. Layk bosib, yaqinlarga tarqatib qo'yish esinglardan chiqmasin.